Assalomu alaykum. Bugungi do'stimiz Urganch shahar запчасть bozorining yonida, ko'na запчасть bozor, mashin bozor, hozirgi запчасть bozorining yonida 200 metr kvadrat, ikki etaj hovlicha chiqib sotiladi. Shuni bir qator ko'rib tanishib chiqamiz. Ildirlar cheklangan, konditsionerlar chiqqan ekan. Yerlar ступенька etilgan ekan. Eshiklar temir eshik, oynalarimiz akfa. Ikki etaj, fasadlari bitib turibdi. Bir qator ko'rib chiqamiz. Uyimiz полный евроремонт dan chiqib turibdi. Гигиена раковина lar qo'yilgan. Fartuqlar qilingan ekan. Devorlarimiz ham ottocento. Televizor uchun zona. Bu yandan zina ketgan, ikkinchi etajga qarab lyustralar ham qo'yilgan ulg'usidan. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerimiz bir dalan. Полностью o'tiradan. Bu yerdan nasos qo'yilgan ekan. Zinani tagida bir televizor qo'yib, уголок qo'yib o'tirsangiz bo'ladi. Так. Eshiklar ham yaxshisidan qo'yilgan. Oppoq eshiklarni. Ajoyib eshiklarga gap yo'q. Так, bu yerda bir санузел imiz. Birinchi etajda раковина si, уголок vannasi, unitazlarimiz qo'yilgan, oyoq tillari kafel. Devorlar ham kafel ekan. Потолок один kafel, потолок plastik. Pastda bir zal. Lyustralar osilgan. Bu yerda yana televizor uchun zona aytilgan, специальный. Lyustralar osilgan, oynalarimiz akfa. Подоконник lar qo'yilgan. Bu yer polimiz ham yer теплый pol. Bu yerimiz кухня miz. Aristollar qo'yilgan, fartuqlar urilib turibdi. Suv точка lari ketib turibdi. Gaz точка si, bunda отопление ham qo'yilgan. Bu yoqqa chiqsangizlar bog' tarafi. Bog' ham uzun tushgan. 200 dan ham ziyod kvadrati. Yendan salkam 7 metr 680 shunday ekan. Кладовка nasi boyning orqasida. Arkadan fasadlar urilgan. Bundan ikkinchi etajga zina. Zinamiz taxtadan yasalgan, laklanib tayyor bo'lib turibdi. Bu yerda ullu zal tushgan ikkinchi etajda. Ko'rib turasiz, devorlarimiz ottochentodan chiqib turibdi. Потолок ka gipsokarton, batareyalar qo'yilgan, oynalarimiz akfa. Lyustralar osilgan. Televizor zonalari ham qilinib turibdi. To'g'ri televizor qo'yib beraverasizda. Bular ham qo'lda chizib qo'yibdilar. Bunda bir spalni. Bog' tarafga qaragan, yon boshida yana bir spalni. Ham bog' tarafga qaragan. Ikkinchi etajda uni unitazi, vannasi, раковина si qo'yilib turibdi. Ikki etajda ham санузел i bor. Aynan bog' tarafga qarab turibdi. Ikki aynasi ham. Общий kvadratini aytdik 200 dan ziyod. Orientirimiz запчасть bozor. Bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 765 million so'm. Kelishlar yozgan. Telefon nomerini aytib o'tamiz: 99 946 76 66. Kim ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib kelib ko'rsangizlar bo'ladi. Naqdda sotiladi 765 million so'm. Orientir запчасть bozor. Chayotgan bo'lsa like bosib, videoni joy qidirib yurgan tanishlaringizga tashlab qo'ysangizlar bo'ladi. Videolikni yakunlaymiz.